Mayli, nima desa odamlar desin. Debdi debdilari sizga kerakmi? Ular ko'nglimizla hisoblashmaslar. Ko'tarib yurmaslar bizni yurakni. Kira olmaydilar etimizga ham. Bizni qorimizni kuramaydilar. Biz qiynalar bo'lsak, kimga ne alam? Bir bor holimizni so'ramaydilar. Mayli. Mayli, nima desa odamlar desin. Itlar hurgan bilan to'xtarmi karvon? Hatto yomonlab ham qo'ymaslar sizni, agar nazaridan qo'ysa Xudojon. G'iybatingiz bo'lsa quvoning, quvoning do'stim, bundan o'kinmoqni ish bilmang hargiz. Axir g'iybatchining otgan toshidan tutdek to'kilmoqda gunohlaringiz. Mayli, nima desa odamlar desin. Debdi debdilari sizga kerak.